Biz doimo shirin xotiralar bilan eslaydigan bolaligimizning tasvirlarida bog'cha davrlarimiz ham aks etgan. Qiziqarli o'yinlari, turli xursandchiliklari bilan namoyon bo'ladigan ushbu maskandagi so'nggi kuzatuv tadbiri kuni kecha Olmaliq kon-metallurgiya kombinati tasarrufidagi 28-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bo'lib o'tdi. Nima uchun bu kunda qutlug' bayram qilamiz? Chunki tez kun ichida biz maktabga boramiz. O'quv yilining yakunlanishi nafaqat maktablarda, balki maktabgacha ta'lim muassasalarida ham bayram tadbirlari bilan kutib olinadi. 28-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lib o'tgan bitiruvchi 2023 nomli tadbirda bog'cha bilan xayrlashayotgan bolajonlar uchun nafaqat muassasa ma'muriyati, balki doimiy homiylik yordamlarini ko'rsatib kelayotgan mis ertish zavodi vakillari ham ishtirok etdi. Sizlarga maktabga chiqishdan oldin ulkan zafarlar tilayman. Yaxshi a'lo baholarga o'qishlaringizga tilakdoshman. Tabriklayman. Ajoyib ko'rinish va yuqori kayfiyatda boshlangan bitiruv bayramida har bir tarbiyalanuvchining faolligi ta'minlangan holda yigit-qizlarning bilimlari ham sinovdan o'tkazildi. Teatrlashtirilgan tarzda olib borilgan chiqishlar esa bolajonlarning qiziqishlarini yanada oshirdi. Shuningdek, mis ertish zavodi jamoasi o'g'il-qizlarni hayotning ilk pog'onalarini bosib o'tganlar bilan qutlar ekan, davlat va jamiyat rivojiga hissa qo'shadigan farzand bo'lib ulg'ayishlarini tilashdi. Albatta, bayram sovg'alarsiz bo'lmaydi. Zavod kasb uyushmasi tomonidan taqdim etilgan o'quv qurollari va shirinliklar bolajonlarning quvonchiga sabab bo'ldi.